Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. My House'u kuzatib olayotganlar. Bugungi video obzorimizda Mirzo-Ulug'bek tumani Akademik Radokda joylashgan 400 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy Orientir Военный госпиталь. Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan Военный госпитальning orqa tarafidagi mahalla. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan imorat sotuvga chiqdi. Umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr, 3 uyvindan iborat. Podvol 1 va 2 qavat, 5 xonasi bor. Bu imoratni orqasida yana qo'shni devorlardan 5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda darvozaxona, 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Ko'cha eshigidan kiraverishda chap tarafda yashil maydon uchun ajratilgan joy va navesti tagida tapchan o'rnatilgan. Bu joyda gaz o'tkazilgan joyga yozgi kuxni joylashtirilgan. Endi imoratni ichiga kiramiz. Imoratni ichiga kiramiz, bu joyda prixoshka. Demak, chap tarafda oshxona joylashgan, to'g'rida zal, yonidagi xona mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va kiraverishda o'ng tarafda xol. İmaratga kirganda chap tarafda oshxona joylashgan. Shu joydan boshlab ko'rsatamiz oshxonaning ko'rinishi. Hovli tarafga katta vitrajli panoramali oynarom o'rnatilgan. Oshxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda zal joylashgan. Zallar razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 6 metr. Shunaqa ko'rinishdagi katta zal. Katalogga balandligi 3 metr 40 santimetr. Yonidagi xona mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri 5x5. Birinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, umumiy yuvinish xonasi va zal bo'ldi. Endi imoratni 2-chi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratni 2-chi qavatida 3 ta yotoqxona joylashgan. 2-chi qavatda 2 ta yuvinish xonasi bor, bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida va 2-chi qavat uchun umumiy sanuzel. Bu joyda xol 1-chi qavatdagi joylashgan xolni tepa qismi 2-chi qavatdagi joy xuddi shunaqa planirovkada, xuddi shu razmerda xol tushgan. Xonalarning joylash tartibi 2-chi qavatga ko'tarilganda chap tarafda 2 ta xona va o'ng tarafda yana 1 ta xona joylashgan. Imoratda balkon qismi bor. Xoldan chiqiladi. İkinci qavatdan hovlini ko'rinishi.
Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Xonaning razmeri 6 ga 5. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaga kiryapmiz. Chap tarafda garderob uchun ajratilgan joy bor. Razmeri 3 ga 2. Yotoqxonaning ko'rinishi bu joyda. Ve bu xonanın içinde alohida o'zini yuvinish xonasi var. İkinci qavatdagi üçüncü yotoqxona. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi ko'rinishi. Demak, ikkinchi qavatda 3ta yotoqxona bo'ldi, 2ta sanuzel va 2-chi qavatda joylashgan xol qismi. Imoratning tagi butunlay podvol qilingan. Va bir nechta xonadan iborat. Uy podvol qismidan orqa hovliga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Mana imorat podvol qismiga tushib keldik. Bu ko'rsatayotgan joyimiz ana trenajyorni zal sifatida foydalansa ham bo'ladi. Va joylashgan xonalarning tartibi. Bu joyda bitta xona Damashni kinoteatr qilib foydalanish uchun mo'ljallangan xonadon egalari bu xonani kladovka sifatida foydalanishadi. Va bu joyda yana 2ta xona joylashgan, razmeri 6 ga 4,5. Bu joyda katelni joylashgan. Katelni ko'rinishi. Va orqa hovliga chiqish uchun eshik. Orqa hovlida hovli qismi uchun hojatxona va bitta xona kladovka uchun ajratilgan. Demak, bu ko'rsatgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida Akademik Garadokda joylashgan 402 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Xonalarning soni 5 ta, 2 ta xol bor. İmorat 3ta o'rinli, podvol 1-chi va 2-chi qavat. Hozir videoning oxirida fasad qismini, hovlini yana bir marta ko'rsatib beramiz. Orientir Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Vayenniy gospital. Uyiga qiziqqanlar 99856780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Va narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz.